Yigitlar, ustachilikda ish bo'lmadimi, dehqonchilikka urib ko'ringiz. Bo'lmadimi, yana bir ishga urib ko'ring. Qo'lingizni tushirmang. Chunki sizdan harakat, Allohdan barakot. Muvaffaqiyatga erishdi shu maktabda ikkinchi bo'lgan bola. Hunarda, tijoratida nima uchun qo'lini yerga tushirib olgani yo'q. Alloh taolo bergan himmatini baland qildi. Bitta ikkita muvaffaqiyatsizlik, bitta ikkita mag'lubiyat bilan tushkunlikka tushib ketmadi. Yigitlar, ustachilikda ish bo'lmadimi, dehqonchilikka urib ko'ringiz. Bo'lmadimi, yana bir ishga urib ko'ring. Qo'lingizni tushirmang. Chunki sizdan harakat, Allohdan barakot. Muvaffaqiyatga erishdi shu maktabda ikkinchi bo'lgan bola. Hunarda, tijoratida nima uchun qo'lini yerga tushirib olgani yo'q. Alloh taolo bergan himmatini baland qildi. Bitta ikkita muvaffaqiyatsizlik, bitta ikkita mag'lubiyat bilan tushkunlikka tushib ketmadi. Yigitlar, ustachilikda ish bo'lmadimi, dehqonchilikka urib ko'ringiz. Bo'lmadimi, yana bir ishga urib ko'ring. Qo'lingizni tushirmang. Chunki sizdan harakat, Allohdan barakot.